Assalomu alaykum, futbol ixlosmandlari, e'tiboringiz markazda futbol dunyosi hamda dunyo futbolida ro'y bergan eng so'nggi yangiliklar bilan Real futbol kanali. Ayni paytda mana shu roligimizga like bosayotgan barcha obunachilarimizga yana bir bor o'z minnatdorchiligimni bildirib qolaman. Ekran oldiga yaxshilab joylashib oling, like bosishni unutmang. Bugungi dasturimizni boshladik. PSG Nico Williams uchun shartnomada ko'rsatilgandan ko'proq pul to'lashga tayyor. PSG Barselonadan winger Nico Williamsni o'z safiga qo'shib olish uchun bor kuchini sarflamoqda. 22 yoshlik Athletic Bilbao futbolchisi Kataloniya klubiga o'tishga yaqin edi, ammo poygada PSG paydo bo'lishi bilan vaziyat yanada murakkablashdi. Barselona ispaniyalik uchun Liga 1 gigantiga qarshi kurashda g'alaba qozonish oson bo'lmasligini tushunadi. Jurnalist Fernando Poloning fikricha, parijliklar nafaqat Williamsga ancha yuqori maosh taklif qilishga tayyor, balki Athletic'ga tovon pulidan ko'proq pul to'lamoqchi. Turli manbalar bir necha bor xabar qilganidek, Nico Williams Barselonaga o'tmoqchi, ammo vaziyat o'zgarishi mumkin. Kiyesa London klubiga o'tishga yaqin. Federico Kiyesa faoliyatini Premier Ligada davom ettirishi mumkin. Sport Mediasetning xabar berishicha, 26 yoshli winger Italiyada qolmaydi. U Roma yoki Napoliga o'tmaydi. Juventus futbolchisi 30-35 million yevro evaziga Tottenham safiga qo'shilishga yaqin turibdi. O'tgan mavsumda Kiyesa A seriyada 33 ta o'yin o'tkazib, 9 ta gol urgan. Ishonchli koeffitsientlar izlayapsizmi? Unda sizga kommentariyda yozilgan yangi omad silkasi yordam beradi. Silka orqali ro'yxatdan o'ting, Real Food promo kodini yozib, turli bonuslarga ega bo'ling. De Gea Genovaga o'tishga tayyor. MU sobiq darvozaboni 1 yildan buyon jamoasiz. David De Gea Italiya A seriyasida faoliyatini boshlashi mumkin. Insider Gianluca Di Marisoning xabariga ko'ra, Genova klubi 33 yoshli ispaniyalik darvozabonni o'z safiga qo'shib olmoqchi. David ham Genoa klubiga o'tishga tayyor. U 2023-yilning iyul oyidan buyon jamoasiz sanaladi. Qayd etilishicha, genuyaliklar jamoa darvozaboni Josep Martinesning Interga o'tganidan so'ng darvozabon izlamoqda. Rahbariyat De Gea variantiga qiziqish bildirayotgan bo'lsa, jamoa bosh murabbiyi Alberto Gilardino ikki oyoqda bir xil o'ynay oladigan golkiper topmoqchi. Real Davis bilan kelishuvga erishdi. Himoyachi bir mavsum kutadi va Madrid klubiga tekinga o'tadi. Alfonso Davis Realga tekinga o'tmoqchi. Himoyachi va Bavariya o'rtasidagi amaldagi shartnoma 2025-yilning 30-iyuniga qadar mo'ljallangan. Madrid klubi kanadalik futbolchining transfer uchun 35 million yevro to'lashga tayyor edi, ammo myunxenliklar 50 million yevro talab qilishdi. AS nashri xabariga ko'ra, Madrid klubi 23 yoshli himoyachini bir mavsum kutib, kelasi yili tekinga oladigan bo'ldi. Alfonsoga kutgan uchun katta miqdorda bonus beriladi. Davis o'tgan mavsumda Bundesliga'ning 29 ta o'yinida 2 ta gol va 5 ta assistni o'z hisobiga yozdirib qo'ygan. Arsenal Fabian Ruizni o'z safiga qo'shib olmoqchi. Arsenal Ispaniya milli jamoasi bilan Yevropa chempioni bo'lgan yarim himoyachi Fabian Ruizni o'z safiga qo'shib olmoqchi. Bu haqda jurnalist Duncan Calz ijtimoiy tarmoqda xabar berdi. Manbaga ko'ra, PSG 28 yoshli futbolchini sotishga qarshi emas. Ruiz o'tgan mavsumda parijliklar safida barcha turnirlarda 35 ta o'yin o'tkazib, 3 ta gol va 7 ta assistni o'z hisobiga yozdirib qo'ygan. Transfermarkt portalida berilgan ma'lumotlarga ko'ra, futbolchining transfer qiymati 35 million yevroni tashkil qiladi. Barcelona Lewandowski'dan erta qutulish yo'lini topdi. Robert Lewandowski Barselonada eng katta maosh oladigan o'yinchilardan biri hisoblanadi. Polshalik forvardga Saudiya Arabistonidan qiziqish bo'lgan edi. Barselona 35 yoshli forvardni katta summaga Saudiya Arabistoni klublariga sotib yuborishga harakat qilib ko'rdi, biroq Robert Kataloniyadan ketishni istamadi. Garchi yangi bosh murabbiy Hans-Dieter Flick bir paytlar o'zi bilan Bavariyada ishlagan Lewandowski'ga ishonch bildirishni ta'kidlagan bo'lsa-da, klub rahbariyati undan tezroq qutulish yo'llarini qidirmoqda. Bunda klub ma'murlariga Lewandowski shartnomasidagi bir band qo'l kelishi mumkin. Unga ko'ra, Lewandowski yangi mavsumda 55% dan ko'proq uchrashuvlarda maydonga tusha olmasa, klub kelishuvini bir tomonlama bekor qilish huquqiga ega bo'ladi. 2022-yilning yozida Bavariyadan ko'chib o'tgan Robert Lewandowski'ning Kataloniyaliklar bilan tuzgan shartnomasi 2026-yilning yarmigacha amal qilishi belgilangan.
Real prezidenti Peres Luninga ultimatum qo'ydi. Madridning Real klubi darvozaboni Andrey Lunin kelajagi haqida hali bir qarorga kelmagan. Madrid klubi rahbariyati bu holatdan norozi, chunki ukrainalik posbon so'nggi oylarda yangi shartnoma bo'yicha aniq javob bermayapti. Real Madrid eksklyuziv nashri xabariga ko'ra, Real Madrid prezidenti Florentino Peres Luninga ultimatum qo'ygan. Zudlik bilan klub bilan shartnomani yangilash yoki klubdan ketish. Madrid klubi darvozabonni 30 million yevroga sotishga tayyor. 25 yoshli Lunin o'tgan mavsum Real safida barcha musobaqalarda 31 ta o'yin o'tkazdi va 32 ta gol o'tkazib yubordi. Ukrainalik darvozabonning ispan klubi bilan shartnomasi 2025-yilning 30-iyuniga qadar amal qiladi. Real Laportni tekinga olmoqchi, Al Nassr esa Real avvalroq Emerik Laportni o'z safiga qo'shib olishni istayotgani xabar qilingandi. Xabarlarga ko'ra, ispaniyalik futbolchi katta maoshdan kechib vataniga qaytishga tayyor. 30 yoshli futbolchi qaymoqliklar bilan shartnoma imzolashdan xursand bo'ladi. Real Laportni tekinga o'z safiga qo'shib olmoqchi, Al Nassr esa Yevropa chempionidan pul ishlab olmoqchi. Guler Ancelotti'ning jokeriga aylanadi. Arda Guler yangi mavsumda anchagina ko'proq o'yin amaliyoti olishi kutilmoqda. Real bosh murabbiy Carlo Ancelotti futbolchining universalligidan qoyil qoladi. Guler maydon markazida ham, to'qqizlik pozitsiyasida ham va o'ng qanot hujumida ham o'ynay olishi italiyalik murabbiy tomonidan qadrlanadi. Avvalroq 19 yoshli futbolchiga Bayer qiziqish bildirayotgani xabar qilingandi. Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan futbol yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Video yoqqan bo'lsa, like bosishni unutmang, kanalimizga albatta obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.